Assalomu alaykum Vero Blogger kanalining a'zolari. Bugun sizlar bilan ko'rib turganingizdek Telegramga odam qo'shishni o'rganamiz. Aktiv va o'zbek odamlarni albatta kanalimizga obuna bo'lib, like tugmachasini bosishni unutmang va sizga foydali bo'lish uchun pul tema Telegram kanalimizga a'zo bo'ling va biz videoni boshladik. Buning uchun do'stlar bizga Telegram kerak bo'ladi. Telegramdan qidiruv bo'limiga kiramiz. Va do'stlar, Telegram qidiruv bo'limiga aktivlar bot deb yozamiz. Bu albatta bepul. Va kanallarga obuna bo'lamiz. Birinchi kanalga bosamiz, obuna bo'lamiz. İkinci kanalga bosamiz, obuna bo'lamiz. Va so'ngra chiqib, yana start tugmasini ustiga bosamiz. Va shunday menyular chiqib keladi. Bu yerda bizda balansimiz bor. Masalan, hozirda 0 turibdi. Biz xohlasak to'lov menyusini bosib, balansimizni karta orqali mana klik raqamlari orqali to'ldirsak ham bo'ladi. Shu raqamga qanchadir summa to'lov qilib, hozirda ko'rsataman. Birinchi navbatda sizlarga bepul yo'lni ko'rsataman. Bu yerda referral bo'limi bor. Bu referral bo'limiga kirib, mana bu mana bu kuk yozuvini do'stlarimizga, tanishlarimizga tarqatsak, mana shu summadan beradi va har bir taklif qilgan odamimiz uchun yaxshigina kanalimiz yoki guruhimizga yaxshi aktiv odamlarni qo'shishimiz mumkin. Hozirda biz pullik yo'lini sinab ko'ramiz, ishonchli yoki yo'q. Albatta, bu yerda xizmatlar menyusiga kiramiz. Birinchi balansimizni to'ldira olamiz, balans to'lov. Klik karta mana. Do'stlar, mana shu kartaga to'lov qilib olamiz. Bu kartaga mana karta raqamlari. Bu kartaga to'lov qilib bo'lganimizdan so'ng bu yerga to'lov qildimni bosamiz. Qancha summa to'lov qilishingiz farqi yo'q. Eng kami masalan o'ziga kerakli bo'lgan obunachingiz masalan qanchaligiga qarab. Men hozir 5000 so'm to'lov qildim. Hisobimda avval 5000 bor edi. Referral chaqirib yiqqanim mana 5000 yana to'lov qildim hozir. Hozir videoni to'xtatib turaman, chekdi yuboraman. Chekdi yubordim do'stlar va hisob to'ldirganingiz haqida asosiy adminga yuborildi deb admin ko'rib chiqib bizga bu yerda amalga oshirilgan bo'lsa hisobimizni to'ldirib qo'yadi. Hozirda hisobimizni ko'rib o'tamiz. 5350 so'm pulimiz bor. Albatta ozroq kutamiz, adminlar tezda ko'rib chiqishadi. Va mana do'stlar, 1 daqiqada ko'rib chiqishdi, hisobimizni 5000 so'mga to'ldirishdi. Va endi biz nima qilamiz? 10000 so'm hisobimizda pul bor, xizmatlardan foydalanib ko'ramiz. Ya'ni kanalimizga obunachi qo'shtirib ko'ramiz. Arzon obunachi bu kafolatsiz, sizlarga maslahatim tez ko'r obunachi. Va chiqmaydigan obunachidan qo'shtiringlar. Bizga 100 ta dona kerak. Bu sinov tariqasida. Va do'stlar, mana sinov aktiv degan kanal ochdi yangi. Shunda 100 ta odam sinab ko'ramiz. Mana buyurtmamiz qabul qilindi. Buyurtma raqami agar qanaqadir muammo bo'lsa, adminga yuborsanglar, muammoni hal qilib beradi. Hozircha bizda muammo yo'q, biz sinov. Hozirda mana 2 ta odam bor. 83 ta bo'ldi. Hammasi aktiv odam. Video davomida ko'rib borishingiz mumkin. 83 kishi bo'ldi o'sha. Vot, ishonmaganlarga. Vot. Mana hozir qo'shilgan. Shunda 83 kishi qo'shilmoqda. Qolganlari asta-sekinlik bilan qo'shiladi video davomida va biz mana bu
botni reaksiyalarini ham sinab ko'ramiz. Bu yerda yana buyurtma beramiz. Ko'rishlar. Bu yerda bepul xizmatlar ham bor, masalan. Menga. Bizda hozircha 2 ta ko'rish bor edi. Mana ko'rishingiz mumkin. Mana birdaniga 1000 ta 996 ta bo'ldi. Va endi shunga reaksiya qilib ko'ramiz. Bot juda tez ishlayapti. Bemalol foydalanishingiz mumkin. Instagram ham bor. Bu yerda mana 1200 ta reaksiya. Nechta 100 ta kerak. Reaksiyamiz ham hozir bo'ladi. Va uje prosmotrlarimiz soni 1100 taga yetdi. O'ta yaxshi ishlamoqda. Reaksiya degan do'stlar mana bunaqa. Videoni to'xtatib turaman, hozir ko'payishni boshlaydi. Mana desa bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Uji boshladi ko'payishni. Birdaniga hammasi ko'payadi, faqat sabr kerak. 5-10 daqiqa, ba'zi vaqtlar yarim soat ichida ham odamlar qo'shiladi, ko'p foydalanaman bu botdan. Sizlarga yangi kanal ochib isbotlamoqchi bo'ldim, mana hozirgina ochilgan kanal. Umuman muammo yo'q, bemalol foydalansangiz bo'ladi. Bepul uchun referral bo'limidan foydalansangiz bo'ladi. Mana do'stlar yana ko'payapti. E'tibor berib qo'yasizlar. Obunachilar ham asta-sekinlik bilan yana 100 taga olib chiqiladi hali. Shuningdek, bugungi videomiz tugadi va sizlar bilan qanday qilib bepul va tezkor odam qo'shishni, ya'ni aktiv obunachilar qo'shishni o'rgandik. O'zbek aktiv obunachilar. Albatta, bu videoni oxirgacha ko'rgan bo'lsangiz, kattakon rahmat deb qolaman va Vero Blogger kanaliga a'zo bo'ling, videoga like bosing, albatta bizni mehmonimizni qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddaman. Sog' va salomat bo'ling do'stlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha.